Assalomu alaykum. Telefoningizni bitta bering. Eh, Hay, telefon qilay, maylimi? Man telefonim emas. Ya, qayersan, maylimi, telefoningizni bitta bering. Nima? Assalomu alaykum. Assalom. Yaxshi, ko'ylakchangiz zo'r ekan. Yangi oldim, man bu Ey, teshiklar ko'p ekan, a? Bitta aylaning qani. Ey, bo'ldi, bo'ldi. Endi sevishamizmi? Yo'q. Qayerga qochyapsiz, bera keling. Yo'q. Oyog'ingiz bo'lsay. Yo'q. Olib keling bera. iPhone beraman. Qaysi? A? Qaysi? iPhone beraman, rostdan aytaman. Давай. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Tamom og'riganda. Ha, Mana shu iPhone sizga sovg'a. Rahmat, bo'ldi. Parolni aytaymi? O'zim bilaman parolni. Nechi? Ha, bilar ekansiz, bo'ldi, bo'ldi. Yo'q, 2 kundan beri bu so'rab siz ham. Ha, oyoq bo'lsa, bu yoq to'y bo'ladi-ku. Yo'q, bizda bunaqa emas lekin. Mana, o'zbek emasman. Evi. Bizda boshqacha. Qanaqa? 5 kilo tilla beramiz agar qizga. 5 kilo tillo bersan, siymayman, qizcha. Ket bu yerdan. 5 kilo tilla beramiz agar.